Assalomu alaykum hamma-hammaga. Barchangizga xayrli tong deymiz. Fazli kun muborak azizlar, eslatib o'tamiz. Hamkorimiz Numa Nutri Makon tabiiy mahsulotlari. Numa bilan sog'lom hayotni birga quramiz. Dunyoda stresni eng ko'p his qiluvchi insonlar bu 18 va 33 yosh oralig'idagi insonlar ekan. Siz esa har qanday stresni ijobiy qabul qilsangiz ham bo'ladi. Va imkon qadar pozitiv tomonga o'zgartiring. Biz bejizga bunday motivatsion jumlalar bilan gapimizni boshlamadik. Chunki sizlar uchun maxsus mehmon taklif etganmiz. Qalbshunos Dixonim taxallusi ostida ish faoliyatlarini olib borayotgan psixolog motivator Dilrabo Norqulovani taklif etamiz. Marhamat. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Marhamat. Rahmat. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Kayfiyatlar qanaqa? Zo'r. Xush kelibsiz avvalambor studiyamizga. Rahmat. Endi rostini aytadigan bo'lsak, sizni mana tanishtirganimizda o'zimiz ham hayron qoldik. Shahboz bilan hattoki mana azgini so'rab ham oldim. Siz bilasizmi o'zi qalbshunos degani nimani anglatadi, nimani o'rganadi deb. To'g'risi, qalbshunoslik haqida umuman ma'lumot yo'q ekan menda. Qalb o'rganamizmi? Qalbshunoslik bilan psixologiya bir-birini to'ldiradi, bir-birini qismi bir-birisiz mavjud emas. Bu g'arbda ezoterika deyiladi. Oshkora qilinmagan ruh ilmi haqida. Hammamiz qaysi kasbda, qaysi yo'nalishda bo'lmaylik, komil inson yo'lini tanlagan odamlarmiz. Boradigan yo'limiz, manzilimiz bir. Hammamiz har xil vosita, har xil transportda bormaylik, boradigan nuqtamiz bir xil. Manzil aniq. Shu ma'noda hammamiz komil inson yo'lini tutganmiz va oxir oqibatda biz o'rganayotgan ilm o'zimiz haqidaligi bir kun fosh bo'ladi, shu qalbshunoslik. Sizning vazifangiz nimadan iborat? Insonlarning qalbini davolashmi yoki qanaqadir bu muolajami yoki psixologiyami, o'sha odamlarni qanaqadir stressdan chiqarishmi? Qalbshunoslarning vazifasi qalbni ochish, insonni o'zligini tanitish, anglatish, asl tabiatiga qaytarish. Nima bilan davolaysiz? Gap bilan davolaysizmi yoki trans holatiga sop qo'yibmi? Qanday bo'ladi bu? Satsanglar, haqiqat haqida suhbatlar, insonni o'zini o'zi anglatuvchi dildan, qalbdan niqoblarsiz suhbatlar orqali. Retritda hech qanaqa qoida bo'lmaydi, yer qonun qoidalari bo'lmaydi. Retritda faqat qalb bilan ulanish, meditatsiya, initsiatsiyalar bilan bo'ladi. Siz aytib o'tgan retrit nima bilan meditatsiyadan qanaqa farqi bor? Qanaqa? Meditatsiya bu texnika, miyani o'chishi. Bitta usul. Retrit bu uni ichiga oladigan katta abiyomdagi kurs desa ham bo'ladi. Shunda sizga ko'proq kimlar murojaat qiladi? Men kimman? Vazifam nima? Qayerda turibman? Qaysi nuqtadaman? Qayerga ketyapman degan savolni o'ziga bot-bot beradigan odamlar ayniqsa katta auditoriyani tashkil qiladi. Shaxsan men o'zimga shu savollarni beraman. Sizchi Shahboz? Yo'q. Bermagan hech qachon. Men kimman, o'zi kimsan, nima qilib yuribsan? Bo'ladi. Nima qilsading degan savollar bo'lgan. Bo'ladi, shunaqa narsa menda ham bo'ladi. Jak ko'p emas. Lar sizachi? Nimaga bo'lmagan? Va negaligini aytaymi? Erkaklar kosmik energiyadan tashkil topgan bo'ladi, 80% energiyasi. Ayollarda 80% energiya yer energiyasi, haus energiyasi bilan to'yingan bo'ladi. Masalan, bizga birorta vaziyat kelsa, ayollarga kimdir qo'lini kesib oldi, bu farzandimiz yoki bir bolacha. Foydot, panika boshlanadi. Panika boshlanadi. Yigitlarimiz vaziyatni chiroyli qabul qilib o'tkazadi. Emotsiyaga berilmaydi. Ular holatni tushunadi. To'g'ri yashab o'tadi, o'zlari bilmagan holda. Ruh ilmida asosan o'zi energiya bilan ishlanadi. Masalan, men mijozlarim bilan ko'p og'iz suhbatda yo'q, his qilishni boshlaysiz. Ha, unga nima kerak? Qaysi jarayonda turibdi? Qaysi nuqtada turibdi? Qaysi vaziyatni hal qila olmayapti bilinadi. Ko'proq qaysi mavzularda sizga murojaat qilishadi? Qanaqa muammolar bilan? Er-xotin munosabatlari. Mana shulardan gap. Er-xotin munosabatlari. Endi turmushga chiqish yoshidagi qizlar ham murojaat qilishadi. Turmushga kech chiqishayotganligi yoki bo'lmasa turmush yoshidan o'tib ketganligi haqida. Har bittamiz ichimizda baribir qanaqadir bir ishni boshlashdan oldin qo'rquv bo'ladi. Nimadir qilish, qaysidir bir reja asosida ketmayotganda ham orqaga sarilishni boshlaymiz qo'rqqanimizdan. Balkim bo'lmaydimi shu ishimiz degan paytda.
qanaqa o'zingizdan maslahat bergan bo'lar? Aslida qo'rquv yo'q. Bizdagi hamma qo'rquvlar bu shunchaki sarob, sarobligini bilish uchun vaziyatlarni yashab o'tish kerak. Masalan, O'zbekiston hududidan bir chiqqaningizda sizni chegaradan chiqish qo'rquvi sarobga aylanadi. To'g'ri. Ya'ni qo'rquvni biz hech qachon hayotimizdan daf qila olmaymiz. Suvga tushdim, u qo'rquv ketdi, yana uni o'rniga boshqa qo'rquvlar paydo bo'laveradi. Paydo bo'laveradi va siz qo'rquv bilan yuzlashganingizda siz kelishasiz, uni yo'qotmaysiz. Uni o'zingizniki qilasiz, unga begona bo'lmaysiz. Biz begona bo'lgan narsadan qo'rqamiz. Keling, bir siz tomonidan bir meditatsiya o'tkazib ketsak. Odamlarga kun bo'yi quvvat beruvchi meditatsiya o'tkizsak, to'g'rimi? To'g'ri. Hozirgi meditatsiyamiz o'zi bilan o'zi kelishishga, qalbi xotirjamligiga olib keladi. Uni kunni istalgan paytida qisa bo'ladi. Qotib qolgan vaziyatda insonni bo'shatib beradi. Siz ham biz kabi o'zingizni kun davomida energiya bilan to'yintirmoqchi bo'lsangiz, muhtarama Dixonimni so'zlarga quloq tuting va meditatsiyani boshlaymiz. Yaqinroq turib olish kerak emas. Joyimiz yaxshi. Joy xalal bermaydi. Yo'q. O'zimizni yengil qo'yilik. Qulay joylashsangiz bo'ldi. Siz o'zingizga eng maksimal qulaylik bersangiz. Mana. Qulay joylashib oling. Oyoq qo'llaringizni ochib. Maksimal qulaylik bering o'zingizga. Qo'llaringizni bo'sh qo'ying. Oyoqlaringizni, ko'zlaringizni yumvasangiz bo'ladi. Mana shu meditatsiyaga o'zingizni topshirishga ruxsat bering. Sal balaroq. Qayta to'g'ri qo'yib bering. Zo'rga kelyapti bor. Zo'rga. Davom etamiz. Kechiring, uzvormagan bo'lsak, o'sha tolani davom etamiz. Ketdik joydan. To'g'ri turibdi. Mana shu jarayonga o'zingizni topshiring. Vataningizga ayting. Senga ishonaman. Senga ishonaman. Senga ishonaman. Burunlaringiz uchun his qiling. Lablaringiz uchun. Quloqlaringiz borligini eslang. Uning qirralarini. Sochlaringiz. Tolalarini uchlari. Bo'yinlaringizni anchadan beri eslamay qo'yganingizni his qiling. Yelkalaringiz. Bilaklaringiz. Anchadan beri o'zini bunaqa erkin his qilmagan. Hozir hamma yukni tashlab yuborgan, butunlay ozod. Beshta barmog'ingizni uchlarini bir-bir his qilib sanab chiqing. Butun tanangiz bo'ylab aylanayotgan energiyani, energiya otliq sergini his qiling. O'zingizni butunlay his qilish jarayoniga bervoring. Endi tana o'z chegaralarini, o'z kengligini, torligini butunlay sevgiga bo'shatib bersin. Yuraklaringiz tovushini eshiting. Har bir gullashi sevgi. Sevgi borligini eslatyapti. Tanangizga shu erkinlikni, ozodlikni, sevgi, quyosh erkinligini berganingiz uchun minnatdor bo'ling o'zingizga. Chuqur qalb xotirjamligini his qiling. Qalb xotirjamligini eslang. O'zingizni hozir va shu yerga topshiring. Va tanangizga ayting. Shunday sevgi jarayoni bilan, qalb bilan ulanish jarayoni bilan tabriklayman. Minnatdorman sendan. Minnatdorman. Minnatdorman. Sekin
ko'zlaringizni kipriklaringizni his qilib qaytishingiz mumkin. Dilingiz o'zgarib qolibsizmi? To'g'risin aytsam, bu meditatsiyani aziz do'stlar faqatgina uyda xotirjam holatda o'tirganingizda qilishim ham maslahat beraman, chunki qandaydir bir ish qilishni boshlashdan oldin bu meditatsiyani aslo qila ko'rmang. Uxlab qolishimga ozgina qoldi. Buni hammasi xotirjamlikdan. Birinchi marta qilgan insonga bu rostdan ham uyqu beradi, rostdan ham eltadi, butun jarayonlardan uzadi, lekin har doim foydalanaversangiz, tanani bo'sh qo'yishga o'rganib qolasiz. Tana bo'sh qo'yilganda qalb xotirjam bo'ladi va tiniq fikrlashni boshlaydi. Yana bir savol sizga. Nega di kosmos? Nega koinot? Siz yersiz hozir men bilan birga. Yo'q. Hozir men koinot bilan xaosda chalg'ib qolmang. Bizni muddao kosmosga uchib ketish yoki kosmik energiyaga ulanish emas. Xaos bilan kosmosni vasli. Birlashish, qalbga kelish. Kosmos so'zi meni har doim jalb qilgan o'ziga, uni tovushi, vibratsiyasi meni uyg'otadi. Dilrabo Norqulovadan ko'ra, kosmos, kosmos menga energiya beradi. Aziz teletomoshabinlar, endi dunyoda ikkita kosmos bo'ldi. Endi ikkita odam, bittasi Brigada kinosidagi kosmos bo'lsa agar, ikkinchilari ham Di xonim kosmos bo'ldi. Bugungi ajoyib suhbat uchun sizga rahmat aytib qolamiz va samoviy, uzviy aloqalarda siz bilan diydorlashguncha deb qolamiz. Rahmat sizlarga. Shunaqa quvnoq jamoa ekansiz, mazza qildim. Bizdan yaxshi energetika bordimi sizga? Ha. Bo'ldi, biz ham xursandmiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Mayli, salomat bo'linglar. Rahmat. Salomat bo'ling. Demak, azizlar, dasturimiz davom etadi. Laziz Dilnoz, keling, galdagi mehmonlarimizga ham biz navbatni bersak, qarshi olamiz ustozoda ijodkorlar. Yusufxon hamda İbrahim Nurmatovlar. Kela qolinglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu bolani ko'rsa odamni kayfiyat ko'tariladi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Marhamat, o'tirib oling. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Rahmat. Qalaysizlar? Teng charchamasiz. Kayfiyatlar qanaqa? Rahmat. İbrahim, kayfiyatlar qanaqa? Sochlarni pasaytiribmiz? Pasaytirdik. Ancha pasayib qolibsiz. Ko'pli ijodkor odamdek chalib turganlarida sochlari qimirlasa qanaqadir sizga ham bersa. Qimirlamaydi, bu yupanmamaydi. Ya, menimcha qanaqadir o'zlariga boshqacha bir kayfiyat bersa kerak. İbrahim o'zlari, chunki odam o'zini sevgan stilida o'sha stilda bo'lishi ham. Ayniqsa ijodkorga bu juda ham muhim. Yo'kida sevgan qizi bormi yoki deb oldirmang deydimi, men bilmayman. Balki, balki mumkin. Akasi bilmaganini biz bilmaymiz endi. Armaydi İbrahim. İbrahim. Yo'q, qizingiz, sevgan qizingiz. Yo'q, men. Sevgini so'rab olsa kerak. İbrahim jon, albatta konsertlarda mana faol Yusufxonga qaraganda ham faollashib ketib qoldilar. Yusufxon ancha. Yusufxon hozir nima seriallarda ko'proq-la, menimcha aktyorlik mahoratlarini ancha rivojlantirishdilar. Shopirman. Yusufxon qo'shiqchilikni ancha o'zlarini ko'rsatib bo'ldi. Anindan keyin, yo, men bir qirrali inson emasman, ko'p qirrali san'atkorman, serqirrali insonman degan ma'noda, hozir menimcha aktyorlikda ketyapti, to'g'rimi? Aktyorlik jam unaqa da'vogarligim ham yo'q. Lekin ko'p chiqyapsiz. O'zi bir rol ijro qilmayman. O'zim qandoq bo'lsam, shundan boraman, akalar bilan gaplashib, maslahatlashib, o'sha nima qilish kerak bo'lsa, o'sha o'zi kun tartibimda nima qilsam, shunaqa qilib chiqib ketaman. Yaqinda Ibrohimbekni ham o'sha katta sahnalarda ko'rdik. Ozoda Nursaidova bilan birgalikda duet ijro etdingiz. Qanaqa bo'lar ekan? Sizga yoqdimi? Hayajon qanaqa bo'ldi o'tdagi hayajon? Qo'rquv bo'ldimi? O'zbek ayol konsertida. O'sha intervyu olib turish edi, men chaqib qolishdi. Boshida proigrishim bor edi. O'sha chalomadimda svet o'chib turdi. Keyin iye men chiqishim kerakdi. Shun chiqib, keyin proigrishim qop ketib qoldi deki. Kechiqi chaldim. Joydan ulab ketdingiz, a? Mana improvizatsiyamiz demak rivojlangan ekan, shuni bilib oldik. Boshlitish boshladimi? Men mana shu ichimni qo'rquv turadi. Uladan ko'ra. Sözü nima edi deyman? Bu mashhurlarning, bu edi mashhurlarning sözünü. Men bilaman. O'zim mashhurlarning sözünü bilmasam ha. Lekin bu edi mashhurlarning yoddan bilaman. Qatdan keyin nima bo'ladi? Bosh nima bo'ldi siz? Dunyoni suv bossa to'piq. Qizig'i yo'q. Qizig'i yo'q. Nechta yoshdasiz, Ibrohim?
12 yaşta. Aynen de 12 yaşta. Lekin anca katta natija. Endi maktab bu anaqa bo'lib ketmang yana, taltaya ketmang bo'ldim, men ijod qildim. Bu shunchaki bizni tomoshabin sifatida sizga bergan bir fikrim. Faqat qolin qo'yib yuboradi, bo'ldi. Boshingizni. Yangiliklarni ayting bu masalan. Yangiliklarni aytaqoling, yana davom etib boramiz. Xudo xolasa qanaqa chiroyli qo'shiqlarni endi sizdan yana eshitamiz. Yo, endi baribir har inson yaxshi niyati bilan yashaydi, yaxshi orzu, umidlar bilan yashaydi. Mana qilaman, mana qilaman. Avvalo niyatimiz yaxshi, yaxshi narsalar qilmoqchimiz, harakatdamiz, to'xtab qolganimiz yo'q, lekin shunaqa narsa bo'lar ekanki, farzandiga inson yedirmay yediradi-yu, ichirmay ichiradi, kiymaydi kiydiradi-da. Hozir ibochi menda shunaqa. Men hech nima qilmayman, lekin shuni harakat edim. Chunki oilangizga nima qilsangiz ham bo'lar ekan-da. Beganilar mayli, o'zining yo'lida ketaver ekan. O'zingizning ishingiz misol uchun, masalan, men san'atkorman. 7 yo tanimagan odamimga ham xushmuomala qilaman. Bu meni majburiyatim. Ne? Endi pulga o'sha muomalani qila olmaslik bu meni aybim. Shuni qiz bo'layman. O'shaning uchun o'zimnikiga ko'proq mehr berishga harakat qilaman. Oilamni juda ham yaxshi ko'raman. Buni ko'pchilik biladi. Yaqinlarim ham. Ko'chani oxirgi paytda yig'ishtirdim umuman. Oldin ko'chamidi? Umuman. Yo'q, o'zi umuman mana siz mani o'zingiz ancha yaxshi taniysiz. Birga o'qiganmiz, bitta oliygohda o'qiganmiz. Bezori bola bo'lmaganman, lekin bekorchi bola edim. Bekorchi bo'lgandan keyin odam nimadir qilgisi keladi. Shunaqa bola edimki, o'zi ozg'inman. Bir ursi yiqilaman. De o'zi, o'zi qo'pol qilib aytgan. Lekin urushkim kelib turardi. Nimaga deb sabab izlama o'zi. Sabab izla. Hayot baribirga ham sal yoshingiz katta bo'lar ekan. Mana uylanadigan yoshdamiz, o'zi uylanishimiz kerak. Harakatdamiz uylanish uchun. Balkim shu narsalarmi? Balkim uydagi mana shu ukalaringiz katta bo'lib turgani, bularga o'rnak bo'laman deb harakat qilasizmi? Shunaqa ekan-da. Ibrohimbek akangizni qanaqa o'sha yaxshi va yomon tomonlari bilasiz? Sizga yoqadigan ko'rgan tarafingiz nima akangizda? Akamdan bir nima so'rasam, hech qachon yo'q demaydi. Aynen. Juda akam meni yaxshi ko'radilar. Aynen. Bir kun bir narsani ko'rib qoldi. Voy, mana bunaqa narsa olibdi mana odam dedi. Men o'z yoshligimdan shunaqa edim. Bir narsaga erishmoqchi bo'lar edim, lekin erisha olmas edim o'z yosh paytimda. Shu orzularimga yetisha olmaganman. Otamga aytgandirman, lekin sharoit yuzasidan menga o'sha narsalar nasib qilmagan. Lekin bu nima etsa shuni 10 barobar qiyim keladi. Bir narsa oldi, bitta odam mana bunaqa narsa olibdi dedi, ertasi kun bloklab olib keldim men dedim. Ertadan keyin hayratlanmasin shu ko'rganda. Men buni bloklab olganman. Akam bloklab olib kelib qo'ygan desin degan narsa bo'ladi. Lekin bundan taltayib ketish degan narsa chiqmasa. Yo'q, qo'rqmayman. Qo'rqmayman. Taltaymaydi, bilaman. Yaxshi inson. Yoqmaydigan gaplar ham bormi akangizga? Yo'q, hamma narsalar yoqadi. Yoqmaydigan gaplar bor. Yoqadi. Mana Yusufxon, Ibrohim, sizlar baribir ustozoda xonandani farzandlari hisoblanasizlar va bu baribir bir tarafdan quvonch, faxr bersa, ikkinchi tarafdan juda katta mas'uliyatda. Baribir cho'chish bo'ladi-da. Sizlarniki ko'rinishi mumkin, boshqaniki ko'rinmasa ham. Shu cover loyihasida chiqdim. Nima sahnaga chiqaman-da? Chiqqandan keyin ana hech kimdan qo'rqmayman. Lekin to'g'rimda akam o'tirsalar, prosa ando hayajonlanib ketaman-da. Agar akam yo'q bo'lsalar, qo'rqmayman. Qo'rqmaysiz. Akam bor bo'lsalar, juda qo'rqib, ano hayajonlanib turaman. Hozir bir nima xato qilib qo'ymasam deyilmandi. Otangiz ham o'tiradilarmi? Sizni mana shu tadbirlarda qatnashsangiz, sahnaga chiqsangiz. Yo'q, ano dada, mana shu bugun syomkam bor, boring desam, akamda ham bormaganman, senga ham bormaganman. Yusufxon, endi qachon bir otamiz o'tiradilar konsertlarimizda? Moskvaga konkurs ketadigan bo'lib qoldim. Ota dedim, ertalab soat 3. Vaqt bo'ldi, aeroportga chiqishim kerak. Turing, iloji bo'lsa bir duo qilib bering desam. Bo'ldi, turing, duo qilib qo'yaman. Blitz savollarga o'tamiz. Ibrohim, hozir ikkala o'yinga savol beramiz. Tez-tez javob beraverasizlar, xo'p? Kim ko'p tortishadi oringizda? Mana-mana. Ovqatda bu. Ovqatda bu. Ovqatda bu, sizchi? Men o'zi ko'p tanbeh beraman, lekin unaqa qattiq tanbeh bermayman, tortishmaymiz. Ismingizni kim qo'ygan? Dadam qo'yganlar. Shunaqa voqea bo'lganki, bir qadrdon insonimiz bor edilar. Harlika shunaqa farzandli bo'ldim. Ismini nima qo'yib? Sizniki Muso. Mandan keyin yana bitta katta ukam bor. Yusuf bor, Ayub bor.
Ha, İbrahim koyuyla diyorlar. Ha, İbrahim koyuyla. Kim köp kitap okuyordu? İbrahim ya Yusuf'a. Bu cayını keliyle, yok bu cayını keliyle sezdirmeyimiz de kozlarını yumup, korgan bosayla. Kim kaysa biri doğru kese, siz eğer yaman bosayız, o sizge kalansız. Yok ki, akengizini korsatasız, boladı mı? Şunda hafayan bu misli de birbiriyle de. Kozu yumu İbrahim. Demek kozu yumu olamız. Kiyeti. Kim köp kitap okuyordu? İbrahim korsatmış mı? Ko'rsatadigan Ibrohim kim yo'qmi? Ha, bo'ldi, men o'qiyman. Ha, shunaqa qiling-da, qo'lingiz bilan ko'rsating o'zingizga. Ketdik. Davom eting siz. Kim maqtanchoq? Kim sabrli? Ibrohim. U ishlarga ko'proq kim yordam beradi? Kim mehribon? Kim arashchi? Kim uyquchi? Kim mas'uliyatli? Kim ko'proq yaxshi ko'radi? Bravo. Yana ketamiz. Kim ko'p yolg'on gapiradi? Ko'proq. Bahonalar kim ko'p qiladi? Kim birinchi o'ylanadi? Kim ko'proq chet el qo'shiqlarini tinglaydi? Ovqat kim ko'p yedi? Bu aniq. Bu joyda Ibrohim indamasa ham bo'laveradi, chunki internet tarmoqlarida ham kuzatganimda doim Yusufxon Ibrohimni ovqat taom tanovul qilayotganini qo'yishadi. Bo'ladi-ku. Bir kun 5 barmoqqa olib bordim. 5 barmoq endi katta keladi. Bir odam yeyishi o'zi qiyin, lekin baribir bitta yetasiz, iloji yo'q. 5 barmoqni yeb bo'ldilar, shep, men yarmiga keldim. Yubosh yordam berish bormi? Desam, shap etib o'tdim, uni ham yedi. O'zayotgan organizm to'g'ri tomonga energiyani sarflaydilar. Xo'p, Ibrohim, endi baribir maqsadlar bo'ladi, to'g'rimi? Xudo xolisi, oldingizga nima maqsadlar qo'ydingiz? Nimalarga erishishimiz kerak? Bu yil sizga zo'r keldi, omadli keldi. Mana shunaqa tadbirlarda qatnashdingiz, konkurslarda yutdingiz-da, tanlovlarda. Endi yana qanaqa marralarni oldingizga qo'ydingiz? O'zimni kasbimda mutaxassis bo'lish. Kimlar bilan kuylash niyatingiz bor? Sen Aljasmi bilan shu orzuim bor, shu odam bilan duet qilishim mumkin. Sizlarni orzularingiz. U odam qo'shig'ini bilasizmi birorta qo'shiqlarini? Keling, shu joyda mana jonli ijroni sog'inganmiz. Bitta jonli ijro. Faqat so'zga qarab ol. Bemalol. Aytdim-ku, mana mas'uliyatsiz. Akkordlarni aytingman. Sizga kechirimli. Men akkordni bilmayman. Mayli, nolali qo'shiq. O'zlari ham aytaveringlar. Walla ma yiswa aish dunya duna lawala tiswa hayati fal wujud damak intalli rahaltuki fa wasil bir albaduki ben sirhal wurud. Bravo. Bravo. Endi keling, hurmatli Yusufxon Ibrohimbek, bizda bank bilan bog'liq bo'lgan video rolik bor. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki tomonidan tayyorlangan aynan kredit bilan bog'liq bo'lgan video rolik. Aynan hamda mana shu video rolikni tomosha qilsak, keyin yana suhbatimizga qaytamiz. Bo'ladimi? Tomosha qilamiz. Marhamat. Bugungi kunda tijorat banklari tomonidan qator ipoteka kreditlari taqdim etilmoqda. Ularning farqi nimada? Qaysi biri siz uchun mos? Bu mavzu sizga qiziqmi? Keling, unda batafsilroq ma'lumot beramiz. Assalomu alaykum. Ipoteka kreditlari bo'yicha foizlar ularning resurs manbasidan kelib chiqib, bir-biridan farq qiladi. Yangi tartib doirasida Moliya vazirligi hisobidan 14 ta tijorat banklari tomonidan ajratiladigan mablag'lar 17-19%. Ipotekani qayta moliyalashtirish kompaniyasi mablag'lari 18%. Tijorat banklarining o'z mablag'lari 22-26%. E'tibor bering. Yangi tartib doirasida Markaziy bankning asosiy stavkasi pasaytirilgan taqdirda ushbu ipoteka kreditlari bo'yicha foizlar mutanosib ravishda kamayadi. Oshirilgan taqdirda esa o'zgarishsiz qoladi. Yangi tartib bo'yicha ipoteka kreditlari qanday shartlar asosida beriladi?
siz bundan xabardor mısınız? Yangi tartibga muvofiq ipoteka kreditlari birlamchi uy-joy bozorida kvartiralarni sotib olish va yakka tartibdagi uy-joylar qurish va rekonstruksiya qilish uchun bozor foizlari asosida uy-joy hisoblangan qiymatining 85% dan oshmagan miqdorda 20 yil muddatga, mijozning xohishiga ko'ra 6 oylik imtiyozli davr bilan va boshlang'ich badali sotib olinadigan kvartira qiymatining 15% dan kam bo'lmagan miqdorda ajratiladi. Yangi tartib doirasida qancha miqdorda ipoteka kreditini olish mumkin. Agarda sotib olinadigan uy-joyning bozor narxi belgilangan qiymatdan yuqori bo'lsa, quyida keltirilgan kredit summasidan oshgan barcha qismini qarz oluvchi o'z hisobidan yoki boshqa ipoteka krediti rasmiylashtirish orqali qoplashi mumkin. Qishloq joylarda narxi 280 million so'mdan oshmagan kvartiralar uchun ipoteka kreditining eng ko'p miqdori 238 million so'mgacha. Viloyat shaharlarida narxi 364 million so'mdan oshmagan kvartiralar uchun ipoteka kreditining eng ko'p miqdori 309 million so'mgacha. Toshkent shahrida narxi 399 million so'mdan oshmagan kvartiralar uchun ipoteka kreditining eng ko'p miqdori 339 million so'mgacha. E'tibor bering. Uy-joy narxining belgilangan me'yordan oshgan qismini qoplash uchun olinadigan boshqa ipoteka krediti foizlari va shartlari yangi tartib doirasida ajratiladigan kreditlardan farq qiladi. Yangi tartib doirasida fuqaro kredit olish uchun bankka qanday hujjatlarni taqdim etishi kerak? Kredit ajratilishi yuzasidan ariza, qarz oluvchi va birgalikda qarz oluvchilarning pasport nusxasi, qarz oluvchi va birgalikda qarz oluvchining daromadlari haqidagi ma'lumotnoma, uy-joy qurgan pudrat tashkiloti bilan kvartirani sotib olish to'g'risida tuzilgan shartnoma, sotib olinayotgan uy-joyning kadastr hujjatlari. Bizni kuzatishda davom eting. Ipoteka kreditiga oid boshqa ma'lumotlarni keyingi lavhalarimiz orqali sizlarga havola etamiz. Endi uzr sizga, bugun taomlarsiz dasturimiz yo'q edi. Xo'p, endi navbatdagi shartimizga o'tamiz. Bu shartda ikkala uyga ikki xil shart beriladi. Birinchisi, Yusufxon endi baribir aytib o'tdik, bastakorni farzandi. Shuning uchun siz ham hozir o'zingizni bastakorlik qobiliyatingizni bizga ko'rsatib berasiz degan umiddamiz. Mana shu Shahbozi qo'lidagi sherni olib, bastalab berasiz, kuyga solib berasiz. Balkim endi bilib bo'ladimi hozir shu yerda agar hit yaralib ketsa. Lekin qop. Ko'rmaysizmi? Bitta ko'rsinglarchi. Ha, buliga bo'radi. Ustasiga farqi yo'q. Boshlovar davom ettirib yuboraman. Qiz yo'q uyda sarin sabo esmaydi. Endi bu qo'shiq bor, lekin sizlar o'zgartiribroq. Qiz yo'q uyda sarin sabo esmaydi. Qiz yo'q uyda jambul rayhon o'smaydi. O'g'il qanday do'st bo'ladi bilmadim. Ey. Qiz do'st bo'lsa siringizni sotmaydi. Qizingiz qay o'g'ildan ayting kamdir qizingiz. Balkon. Qizingiz qay o'g'ildan ayting kamdir qizingiz. Qizingiz. Ya, bu ham juda qiyin ekan. Men hech qilib ko'rmaganman. Lekin menimcha yaxshi bo'ldi. O'rtoqlar, mabodo kimgadir ketadigan bo'lsa, gonorar 3 ga bo'riladi. Bo'ldi, abiladi. Gonorar 5 ga bo'linadi, azizlar. 5 ga bo'linadi. Xo'p, endi Ibrohimga yana bitta boshqacha shartimiz bor. 4 xil tilda ashula aytib bering bizga. 4 tilda qo'shiq kuylab bering. Arabchasi bo'ldi. Yana qanaqalarida? Ruscha aytib beramizmi? Xo'p, so'radingiz, yo'lingizga ketdik. Pustota degan ashulani aytib bering. Pustota. И вдруг снег превратился в дождь,
наступила осенья, все родился нож. Sahnaga chiqib, ashyo yutish boshlab suz yugurib yuradi, deb nima qizlar? Hayajondan menimcha. Yo'q, yo'q, eslarda. Aksar ularda hayajondan. Siz ham lekin adashib ketib qolasiz-da. Ko'p qo'shiq bilganliklar unaqa emas, yodlamaydi umuman. И вдруг снег превратился в дождь, наступила осень, и я снова вижу сон. Меня кто-то просил опять, что мне делать вам? Вокруг ложь, а внутри пустота. И вдруг снег превратился в дождь, наступила осень, и я снова вижу сон. Меня кто-то бросил опять, что мне делать вам? Вокруг ложь, а внутри пустота. Pustada. Bravo. Yusufxon, siz nega kulyapsiz? Bunaqa emas deyo, zahirlar. Bəli. O'zi hammani o'zini yo'nalishi degandek, Joni manimcha bosh bilan siz ijroingizda eshitib beraveradi sizga bosh bilan. Qaysi tilda yana aytib beramiz? Arabcha bo'ldi, ruscha bo'ldi, qozoqchami, qirg'izchami, turkchami xohlaganingizda. Qaysi tilda endi? Turkcha. Turkcha bo'lsa kerak. Turkcha. Turkcha bo'lsa kerak. O'zing ham bilmaysan. Xo'p, ketdik. Turkcha bo'lsa kerak tilida. Navbatdagi qo'shig'imiz. Qo'shig'imiz nomi? Damla damla. Damla damla. Damla damla. Demak, turkcha. Damla damla. Aksam sana doldurur musun kalbini benimle? Yoksa senden taşıyamazdım. Döker misin beni yellere? Yağmur olsam yağsam sana, hisseder misin kendini? Ben şimdi yarımdan ketiyorum, buna kalmaz ki. Buyur sizce. Yoksa senden dayanamazdım. Kaçar misin en kuytu yerlere? Biz tushunib o'tiramiz. Bu yerda men yuragim og'riydi. Yo'lga o'zlarini yo'llarda aytyaptilar. Lekin so'zlari ham o'zlarini yo'llarda. Har doim fortepiano bilan birgalikda ijro etasiz. Mana masalan ashula aytsam, har doim gitarada aytsam boshqacha aytaman, gitarasiz aytsam boshqacha aytaman. Qiyin bo'ladi. Har bir instrumentni o'rganganlar demak. Yusufxon, endi sizdan bir shohrog'idan bir o'ynatib kuldiraylik. Erta tongdan damla damla bo'ldi. Endi bir juppa-juppa bo'ldi endi. O'zbekcha qo'qoncha to'ylarimizda nimalar aytmoqmiz? O'shunaqalaridan. Hozir biz shu xashirli aytganimiz bilan baribir o'yna olmaymiz. Voy, kim aytdi? Bizda raqqoslar bor. Mana Laziz raqqos. Mana Shahboz. Kamina raqsida. Стройная и симпатичная. Шахбас тури. Осанка аристократичная. Ибо. Ибрахимбек. Талантливая и тактичная. Ой, нами манды. Йо, майла. Умеет классно рисовать, но вот беда, характер непростой. День это дня каприз очередной. Ой, никак я не могу ее понять. Ей так и хочется сказать, девочка, стоп. Не надо, не надо путать шалахо с ламбадой. Под окнами твоим и серенада звучит от сердца моего. Девочка, стоп, не надо. Поверь мне, я парень, то, что надо. Хочу я быть всегда с тобою рядом, дыханием сердца твоего. Хочу я быть всегда с тобою рядом, дыханием сердца твоего. Девочка, стоп, не надо. Не надо путать шалахо с ламбадой. Под окнами твоими серенада звучит от сердца моего. Ана, ассаламу алейкум. Браво. Shu joyga ham kam bo'lmadi. Ha, bo'ladi. Raqsni ham qildik, ashulalarni aytdik. Qaysi raqsdan ayting, kamdir raqsimiz, qo'shig'imiz bo'ldi lekin yaxshi raqs. Albatta.
Endi esa hamkorimiz Noma Nutri Makon tomonidan tayyorlangan maxsus lavhaga navbatni beramiz sizlar. Trom deb organizm tirikligida tomir yoki yurak bo'shlig'ida ivib qolgan qonga aytiladi. Qon ketishi natijasida tomirdan tashqaridagi qon laxtasi va limfa tomirlarida limfaning ivib qolishi ham trom deyiladi. Odamlar ushbu kasallik haqida qanday fikrda? Trom bu qonni quyuqlanishi bo'lishi kerak. Meditsinada shunaqa termin bor. Yuragi borib klapanlarga borib tiqiladi. O'sha qisilgandan keyin insonni yuragi to'xtab, u insultga yoki infarktga olib keladi. Trom shu tomirlarda qon to'planib qolishi. Trom endi shu kasallik bu insult ko'p anaqalar olib keladi. Bu eshitmaganmiz unaqa kasallikcha. Ha, miyada qon aylanish, yaxshi bo'lmaganda, ha, eshitganman. Yog'li ko'pmagandan yog'li odam bo'lsa kerak-da, menimcha. O'z vaqtida oldi olinmasa qanday asoratlarga olib keladi? Endi mana doktorlar bilsa kerak. Trom holati har kimda yuz berishi mumkin, lekin bu haqda biz sira o'ylab ko'rmaganmiz. Natijada sog'liq bilan bog'liq jiddiy muammolarga olib kelishi mumkin bo'lgan alomatlarga ham e'tibor bermaymiz. Ushbu kasallik haqida shifokor nima deydi? Ba'zi bir noto'g'ri ovqatlanishdan tashqari organizmdagi kasalliklarning ta'sirida qon tomirlarida xolesterin bilyashkalari, ya'ni ular tomirlarni yo'lini nima desam toraytirib qo'yadi. Qon tomirlarida qon yurishi qiyinlashsa, qon tomirlarida qattiq o'zgarish, ya'ni qon tomirlar yo'li to'silib qoladi. Trom hosil qiladi. Bu esa ko'pincha agarda yurakka yaqin bo'lsa, yurakda infarkt bo'lishi mumkin, miyada insult bo'lishi mumkin. Azizlar, ochig'i men trombni bunchalik xavfli kasallik deb o'ylamagan edim. Agarda siz ham shunaqangi holatga tushishni istamasangiz, hoziroq Noma sog'lomlashtirish markaziga 55 kodi bilan 503-77-78 raqamlariga qo'ng'iroq qiling va bepul valiolog maslahatiga ega bo'ling. Hozir biz Noma mahsulotini iste'mol qilib, ijobiy natijalarga erishgan bemorimizning fikrlarini eshitamiz. Marhamat. Ortiqcha vazndan qutulish maqsadida men Nutri Makonga murojaat qilganman. Nutri Makon menga kerakli mahsulotlarni chiroyli qilib berishdi. Birinchi, ikkinchi o'zini vitaminga boy mixlarni berishdi. Undan tashqari keyin proteini ham bor ekan, ya'ni kun davomida oqsil moddasini sizga yetkazib beradi. O'shaning uchun menga yoqqan tomoni Nutri Makonni juda ham insonga kerakli bo'lgan vitaminlar bilan uni himoya qilib tur, ya'ni qo'llab turgani juda ham ma'qul keldi. Birinchi o'rinda xansirash deydi-yu, azgina bo'lsa ham vazn ko'p bo'lgandan o'z o'rnida charchoq bo'ladi. Hozir bunaqa charchoq yo'q. Ikkinchi o'rinda uyqu juda ham zo'r bo'ldi. Uchinchida kenayiz rosa to'yoqdi. Hammaga tavsiya qilamiz. Sog' bo'linglar. Mana sizlar bemorimizning fikrlarini eshitdik. Ana endi suhbatimizni boshlaymiz. Bizning suhbatdoshimiz Noma sog'lomlashtirish markazi rahbari, oliy toifali shifokor Baxtinisa Azimboyeva. Assalomu alaykum Baxtinisa. Xayrli tong. Baxtinisa opa, qon quyuq bo'lganda yoki da trombni oldini olishda Noma mahsuloti qanday yordam beradi? Birinchidan, tromb paydo bo'lishi qonni quyuqligiga kelib taqaladi. Qonni quyuqligini kelib chiqishining sababi o'simlik fermentlari oziq-ovqatimizda yetarli emas. Shuning uchun detoks programmamizda o'simlik fermentlardan papayin bor. Va bu papayin qondagi shlak toksinlardan tozalab, qonni tromb bo'lishini oldini oladi. Bugungi kunda Amerikada yurak qon tomir assotsiatsiyasi shuni ta'kidlab o'tadiki, yotgan oziq-ovqatimizda agar fitosteronlarni ko'paytirsak, qondagi xolesterinlar kamayar ekan. Xolesterinlarni kamaytirish uchun Noma detoksda fitosteronlarga boy bo'lgani uchun yurak qon tomir xavfini 25% oldini olishga yordam bera oladi. Shuningdek, qon quyilib ketishini asosiy sababi bizani jigarning funksional holatini yaxshi emasligidan ham kelib chiqadi. Oqsillarning aminokislotalargacha yaxshi parchalanmasa, bular qonda tromb hosil bo'lishiga sababchi. Shuning uchun Noma Detox programmamizda o'simlik fermentlari mavjud bo'lib, bu fermentlar qonni quyuqlashishini oldini olib bera oladi. Demak, azizlar, bunaqangi jiddiy holatlarga tushmasligi uchun hoziroq Noma sog'lomlashtirish markaziga 55 kodi bilan 503-77-78 raqamlariga qo'ng'iroq qiling va bepul valiolog maslahatiga ega bo'ling. Agar 30 daqiqa ichida qo'ng'iroq qilib, biz sizni shirchoy dasturidan bezovta qilyapmiz desangiz, mana shu sovg'alarni biri sizniki bo'lishi mumkin. Baxtingiz opa, ajoyib suhbat uchun, ajoyib maslahat uchun rahmat. Sizga ham rahmat. Salomat bo'ling. Darhaqiqat, bugun juda ham bir ijodiy suhbat bo'ldi. Ashula etdik.
Ashulla bastaladik, raqsga tushdik. Ko'p ish qilib qo'yamiz yarim soat ichida, to'g'rimi? Bugun bo'ldi endi. Plan to'ldi. Bemalol Ivo hozir maza qilib taomlarni yeb uxlashlari mumkin. Qatti yotsalar o'sha yerda yotadi bular. Oldin yoshlik paytida bu joyda uxlab qolsa ko'tarib olib kirib qo'yardim xonasiga. Yaxshi ham meditatsiyadan oldin kirmabdilar. Sizlardan oldin dilshunos, qalbshunos kelgandilar-da, ular bizni meditatsiya qilib uxlatib qo'yurlar. Ibrohim Magar olib kirganimizda qotib qolib turmasdi-kanda unda. Bir 3-4 kishi harakat qilamiz. Oyoqlar ishlayman, adam qo'lidan ushlaydi, ona belidan ko'tarib oladi. Shunaqa qilib olib kirib olamiz xonaga. Erkatoy, kichkinada. Vaqtimiz juda ham qiziq o'tyapti, lekin Yusufxon biz uchun ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Didor ko'rishimiz bor ekan, shuncha kayfiyat ko'tarildi. Ilohim hamisha yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Bizni ko'rib o'tirgan insonlarni ham oilasiga hamisha xotirjamlik, to'kin sochillik. Bu dünyadaki nimeki dillardaki niyet bo'lsa Allah yaxshiligi bilan yetkizsin. Mana shunday go'zal tilaklarni erta tongdan sizlarga baxshida etgan holda kuningizga faiz va baraka tilab qolamiz aziz do'stlar. Azizlar, dushanbadan jumaga qadar shirchoy kursida uni aslo o'tkazib yubormang. Yaxshi kunlarda ko'rishguncha, xayr!